kızımni sizga urg'ilib bermagan. Yaxshimisiz o'g'lim? Hozir yuragimning qanchalik sinqan holatda sizga xat yozayotganligimni balkim his qilmaysiz. Tunugun qizimning siz bilan jidallashib qelib, yuz ko'zi ko'k uyiga yinib kelganini ko'rganimda shunchalik ochchig'im keldiki, dadisi to'sib olmagan bo'lsa, balkim men sizni ish o'rningizga izlab berishim mumkin edi. Ammo sizlarning oilangizlarning ishiga men aralashib, turmushingizni buzib qo'ygim kelmadi. Oxirda yanala sizga xat yozishni to'g'ri ko'rdim. O'g'lim, men sizdan nurg'un jihatlardan shunchalik rozi. Siz kasbda utuq qozongan axloqli yigit. Lekin sizning qizimni urg'uningizni ko'rib, men rostli o'zimni tutib qolmadim. Shunga sizga mushu xitim orqaliq opingiz o'rnida ba'zi nasihatlarni qilib o'tay. Va'dangizni unutib qolmang, o'g'lim. Ayni chaqda siz uyimizga tunji qitim mehmonga kelganda qizimizni qanchalik yaxshi ko'rdigingiz, uni bir umr asraydiganligingiz to'g'risida va'da bergan. Har qandaq narsa erish bo'lgandan keyin qadrini yo'qotamdi. O'g'lim, erkak aldırap qasam qınmasıq kerek. Çünki siz bizning yurak parimizni yenimizdan ip ketdiniz. Mening 9 ay japadı qosaq götürüp tuqqan, köz qarjığımdak asırğan malikamni shu va'dalaringiz uchun sizga ishonch bilan tutquzduq. O'g'lim, qiz bali bo'lmoq oson emas. U o'z uydan ayrılıp boshqa uyga berishi, hargiz tayoq yeyish yoki bioramlik bilan o'tish uchun emas. Balki sizning shu va'dalaringizga ishonganligi, sizni tayanchisi deb bilganligi uchun. Odam mukammal bo'lmaydi, o'g'lim. Men qizimning sal ochig'i yomonligini, siz bilan ancha-muncha tang turib qolganligini bilaman. Buning uchun men namaqul. Ammo inson mukammal bo'lmaydi. Dunyoda ham chiroyli, ham ishchan, ham puldor. Sizg'an sizig'ingizdan chiqmaydigan shunday qizni tepish mumkinmidi? Balkim shu qiz faqat rivoyatlarda mavjud bo'lishi mumkin. Qizim ilgiri ko'zingizga tikilib qaryalmaydi. Hozir nima uchun tang turdigandi? Hurmat nima bilan yo'qolgandi? Siz telefonda boshqa qizlar bilan paranglashgan, kechalari uyga kirmagan chegingizda shu hurmatlarni kimga berayotganingiz o'zingizga ayon. Agar qizim sizga yarmagan bo'lsa, uning ko'ngliga azor bergicha menga qaytirib bering. U yanala mening yurak param. O'g'lim, ota-ona hammanglarga muhim. Men sizning ota-onangizni to'liq yaxshi ko'raman. Ular shunchalik esil. Albatta, sizlarning turmushingizlarning mu shu qadar yaxshi ko'rish va suyunish ichida o'tishini umid qilaman. Men sizni kunda bizni yo'qlang demayman. Qizim bir umr ota-onangizning xizmatini qilsin mu, men albatta yo'q demayman. Ammo jinim o'g'lim, qizimning bizga ippagan birar parcha kelimi to'nglatqisi uchun qizimning ko'ngliga azor berman. Bizning u narsalarga ehtiyojimiz yo'q. Ammo qizimning shunchalik vafodorligi sizning oldingizda pul buzish bo'lib qolsa, men sizdan afv so'rayman. Sizlarning uyinglarga borganda shunchalik yuragim jig'ildaydi. Biz basaqla siz qapaqni turib ochiqlanib qolasiz. Jinim o'g'lim, uyinglarga biz bormasak bormayli. Ammo qizimni yurak sodi qilmang. Qizim g'umu ota-ona muhim. Ammo men uchun qizimning xotirjam turmushi tehimi muhim. Turmush tanlash emas, balki o'zgarish o'g'lim. Sizlar bir-biringizni rozilik bilan tanlagan bir juftlar.
Әмділікті бір-біріңлағы мас кәлмеген ерләні тұтыуіліп жиделләссәңла, бұ толымы беймәне. Чүнкі айланланың мұхаббәтлік болушыдекі алдыңқы шәрт, әргіз сізнің мас келедіған адамны тепішіңіз әмәс. Бәлкі, өзіңіздің шу мас келедіған адамге өзгөрішіңіз оғылым. Бұ ерді сізге бір нәсиетім. Әргіз жүптіңізні өзгәртішке орынма. Чүнкі өзгөріш өзіңіздің башлынуды. Турмыштын зарланман оғылым. Адам немін іздеген болса, шуныңғы лайықтыр. Сілә зарланып, қейдешіп, ұрыш ватқан вақытла, бізләнің сілә әр бір қадірлімеген вақыт, кәлгісіді сіләні әң әсіретгі салыдыған өтмішке айлынуды. Сілә қиырғанда гүл берәй дейсәңла, нәдекі көңіл. Чырайлық кеп қылай дейсаңла, нәдіке есият. Қадырлай дейсаңла, нәдіке атана. Шындақ бір күллі келіп, бір-біріңладың вақытсыз айрылғанда, көз алдыңызға қызымны ұрған шу минутла келгенде, яки қызымның сіз білән тәң тұрған жайылығы меңізігі кіргенде, мейлі қайсыңла болыңла, сіләні чырмайдығыны пәкәт көңілсізлік. Сілә білән өтідіғіні пәкәт, мән шу ерім, яки аялым үшін немі қылып бәген болғыйтым, дейдіған өкініш боп қалыды. Оғылым, ақырда сізге дейдіғыным, инсан өзі іздеген тұрмышның еніғі барыды. Үмідім, сіз іздеген тұрмыш бәқтлік айлы болсын. Құлыңыз қызымны ұрышқы әмәс, гүл берішке бәкірек басын. Бәлкім өзіңіздің қызы болса ес қылысыз. Бір қыз балыны ата анасының әті барлап бекші, оны кәлігісі де бәқсіз боп қалсын деп әмәз. Оны шу вәді беріп әміріге алған оғыл бала бізді көңіл бөлсін деген үмітті. Оғылым, қызымны мен сізге көз қарчығы дек асырамекен деп берген. Әргіз сізні ұрсын деп бермеген дейінім оғылым. Сіләнің бәқтік болышыңлан үміт қылып, апыңыздың.